Assalomu alaykum go'zal opa singillar. Assalomu alaykum go'zal bo'lishga intilayotgan qizlar. Efirda gap chiqdi tok shousi. Xo'sh Bobur bu safar qanday gap chiqdi? Bilasmi Dilnoza, qo'shnimizning kelini labini shirib, botkis qilib kelgani uchun er uydan haydab yubordi. Voy, juda ham yomon bo'libdi-ku. Oila demak ajrim yoqasida ekan. Yo'q. Qachonki labing o'z holiga qaytmaguncha uyga kelmagin deb shart qo'yibdi. Eh, ayollar, men sizlarni tushunmayman-da. Nima yetishmaydi o'z sizlarga? O'zi bilasmi, eng go'zal ayol bu tabiiy ayol hisoblanadi. Bobur, ja bunchalik kinoya bilan gapirmay. Ayollar borki, go'zal bo'lishga harakat qilishadi. Bu bizni qon-qonimizga singib ketgan. To'g'ri. Shuning uchun bunday gaplar menimcha to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Mayli. Demak, aziz yurtdoshlar, biz bugungi ko'rsatuvimizni boshladik. Bugungi mavzu yuzasidan sizda fikr va mulohazalar bo'lsa, Telegram manzilimizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Biz jonli efirdamiz. Va bugungi efirimizning mavzusini hozir Bobur aytib o'tadilar. Demak, bugungi mavzuyimiz zamonaviy kosmetologiya xavfsizmi deb nomlangan. Hozir esa barcha nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. Zeboxon kosmetologimiz borlar. Mana shunaqa lablar qanchada o'z holiga qaytadi? Bu kosmetologiyada qarang, omadsiz ishlov berilgan, to'g'rimi? Yo'q, bu yerda omadsiz deish qiyin. Mijozni albatta xohishiga qarab. Bir xil mijozlar bor, labimni bo'rttirib bering deydi. Bir xil mijozlar bor, tabiiy bo'lsin deydi. Endi bu kosmetologiya zamoniga yarashib bo'ladi hamma narsa. Buni tabiiy yo'li bilan to'g'rilasa ham bo'ladi. Bizlar qancha ayollarimizga ketadi? Ketishigami? Buni ketishqizish oson. Ras xohlayotgan bo'lsa, shu narsani ketqizishi o'zini eritadigan preparatlar bor. Preparatlar bor, dorilar bilan ketqizib eritilsa bo'ladi. Albatta, endi bir kunda erimaydi-ku, bir hafta vaqt o'tganda o'z holiga keladi lablari. Lekin o'zini oldingi tabiiy holida bo'lmaydi. Chunki ozgina uje yumshab qoladilar. Hozir bu yerda dirkillab turibdi-ku lablari. Buni bu noto'g'ri qilinish hisobiga emas. Klient mijozining talabiga. Yaxshi, sizni tushundik. O'zi umuman olganda kosmetologiya degan so'zini eshitganda ko'pchilik bu labi ishirilgan, yuzi qandaydir bir fillerlar bilan to'ldirilgan holatni ko'z oldiga keltiradi, lekin aslida kosmetologiya xizmati juda ham bir kengroq, to'g'rimi Qudrat aka? Dermatokosmetologsiz mana shu narsaga aynan o'zi kosmetologiya nimalarni qamrab oladi? Mikrofonni yaqinroq ushlab olasiz. Juda ham katta narsa, hozirgi dolzarb bo'lgan kasblardan. Bu kosmetologiya bu grekcha hammaga ma'lum go'zallik. Logos bu fan. Go'zallik haqidagi fan. Sizlar hozir lab bo'yicha ozgina aytib o'tib ketdilaringiz, Zeboxon to'g'ri javob berdi. Unga qaytishimiz deb menimcha hojati yo'q. Kosmetologiya bu juda ham katta tema, terini barcha qamrab olgan sohalari, masalan, soch bo'lish mumkin, ajinlar bo'lish mumkin, osilishlar bo'lish mumkin va hokazo tirnoq va boshqa narsalar bo'lish mumkin. Demak, bu kosmetologiya deganda faqat ayollar uchun desak xato bo'lar ekan, to'g'rimi? Kosmetologiya deganda bu ko'pincha bu gapingiz ham to'g'ri. Masalan, umumiy olganda kosmetologiya nima bu? Kosmetologiya estetik muammolarni hal qilish uchun qo'llaniladigan narsa. Masalan, hayot notikis. Vaqt o'tadi, yil o'tadi, issiqlik bo'ladi, sovuqlik bo'ladi, asabiylashish bo'ladi. Bu estetik muammolarni bartaraf etish uchunmi yoki bo'lmasam
o'zidan ko'ngil to'lmaslik uchunmi? Lekin bunday ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, juda ham ko'p ayollar o'zida bor go'zalligini qadriga yetmasdan uni yanada oshirishga harakat qilishyapti-da, lekin oshiraman deb oshirib qo'yishyapti. Qo'sh qo'yaman deb ko'z chiqarishyapti-da. Endi u narsalar ham bo'lish mumkin. Endi konechno bu qo'llanilayotgan preparatlar bilan bog'liq qilayotgan mutaxassisga bog'liq bo'ladi. Konechno bir og'izda uni bir narsa deyish qiyin. Demak, o'sha ayol shu narsani qildirishga intilyaptimi? Demak, o'zida shu narsaga ehtiyoj sezayapti. Mana sizning yoningizga bir ayol keldi-da, izlayapti, qiziqayapti. Demak, shu narsa kerak. Sizning yoningizga bir ayol keldi, ko'ryapsiz, juda ham chiroyli, lablari o'ziga yarashgan. U xohlayotgan lab sizni kasbiy faoliyatingizdan nazar tashlasangiz, umuman o'sha ayolga yarashmaydi. Baribir qila berasiz pulni olib. Endi agar patsient o'shani talab qilsa, biz qilamiz. Shu o'rinda savol tug'ildi. Gulnozaxon, siz psixologsiz ham, to'g'rimi? Mana, agar patsient talab qilsa deyaptilar, hech qanday nuqsoni bo'lmagan ayol, ya'ni mijoz deb aytadigan bo'lsak, ularning ruhiy kechinmalarida nimalar sodir bo'layotgan bo'lishi mumkin, nima yetishmayotgan bo'lishi mumkin? Qayta va qayta kosmetologga boradigan darajada. Avvalambor, o'ziga bo'lgan ishonch o'sha bir xil va ikki xil bo'ladi o'zi aslida. Bizda vyshiy samotsenka i nizkiy samotsenka. Insonni o'ziga bo'lgan ishonchi haddan tashqari ko'p bo'lsa ham kosmetologga boradi, juda past bo'lsa ham boradi. Sizda qaysi biri bo'ldi? Menda o'rtasida yurishga harakat qilaman. Adashmasam, siz ham lablaringiz o'tkis qilingan-a? Yo'q, qilinmagan. Ne aldingiz? Boya ham aytdim sizga, qilinmagan. Oldingizda mutaxassis o'tiribdilar. Gulnozaxonning lablari botoks qilinmaganmi? Ayting Qudrat aka, qilingan. Mani ushlashmoqchi edi. Mikrofon yaqinroq ushlang. Qilingan, juda ham chiroyli qilingan. Rahmat. Bu nozik. Mana bu tabiiylikka yaqin holat desa ham bo'ladi. Masalan, bir qaraganda ko'chada, kuyda o'ylanib qoladi. Masalan, bizda mutaxassis bo'lsa-ga qilinganmikan yo'qmikan, qilinganmikan yo'q. Endi men muammoni bekitish uchun qilganman. Bu yerdagi oldingi tishim qishib qoldi. Tishlarimni bir-ikki taqmaslik uchun ozgina labimni ishirganman, shu kulganimda ochilib qolmasin deb. Bu bahona, bahona. Muammoni hal qilish uchun qilganman. Aniq bahona. Trendda yurish uchun emas. Bu estetik kosmetologiya aynan shu narsaga mo'ljallanadi. Ba'zilarda labida tirtiq bo'ladi. Tirtiq bo'ladi, zaychi bo'ladi aniqim. Har xil nima bo'ladi, ba'zilarda qishiq bo'ladi, tug'ma bo'lishi mumkin, travmalardan keyin bo'lishi mumkin, qakoti gerpslar bo'lishi mumkin, pastayanin labi qurib turishi mumkin, tepa kichkina, past katta, past katta tepa kichkina bo'lishi mumkin. Masalan, endi hamma gap shu labga kelib taqalayvermasin. Endi konechno bu kosmetologiya degani bitta lab emas, to'g'risi. Bu lab bu juda ham kichkinagina bir qismni hal qiladigan. Просто ko'zga tashlanadigan narsa bo'lgani uchun hamma lab, botoks, botoks bu. O'zi botoks umuman boshqa narsa. To'g'ri aytyapsiz. Botoks umuman boshqa narsa. Shu o'rinda yana kosmetologimizga murojaat etamiz. Narxlari qanday bo'lyapti? Qanchaga tushadi mijoziga? Misol uchun aytaylik, bitta shu labni qildirish. Mana biz eshitganmiz, qanchadir mingdan nechidir milliongacha xarajatlaringiz bor. Lekin mijoz sizni yoningizga boradigan bo'lsa, biz eshitishimiz bo'yicha 2 milliondan 9 milliongacha narxlar belgilangan. Hozir kunda demak hamma kosmetologlar boyvachcha. Shunaqami? Yo'q. Yo'q, gap unda emas. Ishlatiladigan mahsulotga, preparatga qarab narx belgilanadi albatta. Albatta mijozni sharoitiga ham qarab kelishtirib beriladigan tomonlari bo'ladi. Xo'p, sizlarda lab eng qimmati necha pul turadi? Endi mahsulotni qanaqa eng qimmati necha pul mahsulotingiz? Eng qimmati mahsuloti 2 million. 2 million. Da. Haligi ayol shu 2 millionlik mahsulotni labini ishirib, chiroyli qilib chiqib ketish uchun necha pul to'lab chiqib ketish kerak? 2 million to'laydi. 2 million. 2 million. 2 millionni ichida xizmat mavjudi bor. Chunki u preparatni olish jarayonida u aslida 2 million turmaydi u preparat. 1 million turishi mumkin yoki 5 million ustiga narx qo'yishar. Lekin mana 2 million bizga narx qo'yamiz. Bunda bizda korreksiya bo'ladi. Bitta qo'yib berilgan lab bilan emas. Biz mijozni 2 hafta kuzatamiz. Labida o'zi birinchi marta qilayotganida labi shim bo'ladi.
asimetri holat bo'ladi. Qaysidir tomoniga ko'proq kiradi, qaysidir tomoniga kamroq kiradi. Biz o'shani hisobini olgan holda, misol uchun bitta shpritsni qo'yib bering dedim. Bitta shpritsni qo'yganimizda biz u 2 millionni olmaymiz, yarim narxini olamiz. Lekin mana asimetriya bo'l, o'sha laviga joylashib olgunicha gel. Sal mantimda pachoqroq bo'lib qoldi deb kelish mumkin. Hammaning organizmi har xil. O'shanda biz o'zimiz yonimizdan undan qo'shimcha pul olmasdan keyingi kelganida o'zimiz yonimizdan qilib beramiz. Chunki ana shu xizmatni ichiga 2 millionni ichida bo'ladi qo'shimcha xizmat ham, to'g'rimi? Shuning uchun olmaysiz pul. Bobur juda ham nima deydi, ayollarni narx navo haqida ketganda ayollarga tashlanyaptilar. Aslida ayollarimizga qiziq emas, million pulni ham go'zal bo'lish uchun sarflab yuboraveradi. Lekin shu o'rinda bir narsa, nafaqat ayollar kosmetologiyaga bugungi kunda kosmetologlarga murojaat qilyapti, balki erkaklar ham, to'g'rimi Qudrat aka? Erkaklar ham murojaat qiladi. Yana oldingi gapimda aytmoqchi edim, mana bu aynan kosmetologiyaning estetik muammolarini hal qilish uchun degan mavzu bo'layapti menimcha. Endi kosmetologiya juda agar so'gal Qudrat aka keling, nima deydi, borini gapiramiz. Men o'zim ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganman, erkak kishi labiga gel qo'ydirgan. Shuna holatlar ham bor, to'g'rimi? Bor, kanishni bor. Qoshini tatuaj qilganlar bor. Endi ular boshqa olam. Ha, boshqa dunyoni ol. Men o'ylashim bo'yicha kosmetologga boradigan erkaklar, konechno, menda hozir ham kecha ham ikkita bola yozdi. Yo'q, kosmetologni o'zini erkak kishi yuzini parvarishlaydigan erkaklar bor, juda ham ko'p. Turnog'ini qildiradiganlar bor, u o'ziga qaraydigan erkaklar ko'p. Masalan, O'zbekistonda bo'lmasa, uyat hisoblansa, Yevropa davlatlarida hamma yoshdagi erkaklar boradi. Yuziga ugri chiqadigan balog'at yoshidagi erkaklar hammasi kosmetologga majbur borishga, chunki ugri toshadi, o'sha har xil yaralar, toshmalar bor, allergik toshmalar bor, o'shalarga borishadi albatta. Bo'lmasa u uyatga hisoblasak yoki ayolligi mumkin, erkakligi mumkin emas desek, bu fanga aylanmaydi. Qudrat aka, bo'yi yuqorida aytdingiz, kosmetologiya ikki xil turga bo'linar ekan, tibbiy va estetik, shunaqami? Ikkalasining farqi nimada? Mikrofonni yaqinroq. Hammasi bu tibbiy kosmetologiya deyiladi. Endi estetik ishlar endi faqat parvarish bilan shug'ullanadi. Ya'ni yangi savolingizga javob berib o'tmoqchi edim. Erkaklar ham murojaat qiladimi? Masalan, siz aytayotgan bu yerda hammaga tushunarli bo'lgan gap bo'yicha so'rayapsizlar. Mana botiks qildiradimi, mezo qildiradimi, ip qildiradimi, boshqa qildiradimi? Menda 10 ta patsientim bo'lsa, shu muammo 100 muammosiga qisqagina aytib o'tay, mana 3 ta, 4 tasi erkaklar. Prosta erkaklar aytmaydi-da. Masalan, bu yoqda siz biron kosmetologga borsangiz, yo menga kelsangiz, yo botiks qilib ajiningizga qildirib kelsangiz, hech qachon o'rtog'ingizga yoki boshqaga aytmaydi. Prosta ayollar orasida shunaqa. Nu ko'p bo'ladi, juda ham ko'p keladi. Chiska qildiradigan ham bo'lsa ham bo'ladi. Bu ko'rsatuv bu yomon degan narsa emas, bu yaxshi degan narsa, kanishni. Mana siz rahbarsiz masalan. Katta ishda ishlaysiz, chiroyli ayollar ko'p yoki ayollar bo'lmasa ham o'zidagi bo'ladigan ajin uchun, boshqa uchun, biror nuqson uchun borku, odamlar juda ham siqilib qoladi, o'zini tortib qoladi. Oddiygina qo'lingizga so'gal chiqsa ham borib qo'lni yashirib boshlaydi. Yuzi osilib qochsa, mana bugun kecha Qo'yliqdan bitta patsient keldi, 35-37 yosh. Men shofyorman deydi. Qudrat aka, sizni Instagramdan topdim, keldim. Mani gayyam to'xtatsa ichganmisan deydi. Ko'chada to'xtatsa ham ichganmisan, alkashmisan? Nimaga? Ozdim, semirdim, yuzim tushib qoldi, so'lg'in bo'lib qoldi, men alkashga o'xshab qoldim. Shuni to'g'rilab bering, yo'q, to'g'ri talab qilyapti. U normal ichadigan emas, chekadigan emas. O'zim shofyorman. Shunaqa gaplar. Oddiy zagar olganda ham, yuz epidermis kuyganida ham pigmentatsiya bo'ladi. O'sha pigmentatsiya ham dog'ga o'xshab qoladi. Bir xil tug'gan ayollarda bo'ladi. Erkaklarning yuzida ham ko'p-ku narsa tushadi. Bizani quyosh qanaqa issiqligi. O'shaning uchun kosmetologiya hamma uchun birdek deb hisoblayman. Endi bu siz aytayotgan narsalar menimcha hammasi bahona. O'zi bizni onalarimiz, buvilarimiz hech qanaqa kosmetologga borishmagan.
o'zimizni hozirgi qizlar ham qoshlariga o'sma surtib, qatiqlarda yuzlarini yuvib yurishdi. Menimcha kosmetologga hojat qolmasa kerak. Bilasizmi? Ko'rsatuv boshlanishidan oldin bugungi mavzuga qiziqib bir videoga ko'zim tushdi. Ko'zini ishirayapti. Haligi qurvog'ani bo'yin ko'zini qovoqlarini ishirayapti. Qurvog'ani bo'yni ishadi-yu. Shunaqa darajada ishib qoldi-da. Nahotki qo'rqishmasa, ayollar mana stilistimiz borlar, sizning yoningizga ko'p kelishadi. Ularning asosiy shikoyatlari nimada bo'layapti? Turmushlaridami, o'zlaridami yoki bo'lmasam yoshlaridami? Ayollarimizga ko'pchilik kelishadi. Birinchi bo'lib ayollar nimaga? Uydagi vaziyatdan qarab ko'rib, o'zligida nimadir kamchiligini ko'rib, yoki bolalar bilan tarbiyasi bilan, eri bilan mashg'ul bo'ladi, qaynana qaynata degandek o'zbekchilikda bizda. Shulardan ozgina siqilgan holatda ham kelishadi. Biz mijozlar bilan qat psixolog bo'lib ketganmiz. Parikmakerlar kelganda, ular uyda bo'layotgan vaziyatni bizga tushuntirib, gapirib, "Voy, uydan siqilib keldim. Voy, mana bunaqa bo'ldim" deb gapirib boshlashadi. O'shanda biz bilamiz ularni uydan siqilgan holatida kelgan holati ketayotgan holatiga nisbatan ancha o'zgaradi. Demak, pul ishlatadi. Pul ishlatadi, yo'q. Bu yerda o'zini ayolligini, samatsenka dedilar-ku, o'zining samatsenkasi ko'tarilish balallashadi. O'ziga baho berishni boshlashadi. Voy, men chiroyli ona ekanman. Men chiroyli turmush o'rtoq ekanman. Kelganda bir holat bo'lib kelishadi. Ketayotganda pardozdan keyin, sochlardan keyin juda ham chiroyli bo'lib, o'sha gapirish manyeri deydimi? Gapirish maneralari ham o'zgarib chiqib ketishadi. Bu oilada bo'layotgan vaziyat. Oilada har doim bir xillik bo'lmaydi-ku. Shunda ayollarimiz ozgina siqilib qolishadi, kelishadi, sochligini bo'yashadi. Ozgina o'ziga qariydi, uxot dedi. Ayniqsa yoshi katta ayollar, to'g'rimi? Ko'proq o'ziga e'tibor berishga harakat qiladi. Maskan tagida ham botoks qilib yoki gialuronik kislota qilib, lablar shirib yurishdi. Shahlo opa, mana siz aytayapsiz, xorg'in holda kelib, xursand bo'lib chiqib ketish xarajati nech pul? Xarajati har xil. Soch bo'yash mumkin, makiyajlarimiz bor, soch kestirish mumkin. Qoshlarni terdirishlar mumkin, sochlarni ukladkalar, har xil turmaylik qilishi mumkin. Xarajatlarimiz har xil. 100 mingdan boshlanadi, 50 mingdan 100 minggacha, 100 mingdan tepa nima qilishlariga qarab qilinadi. Rahmat. Javoblar uchun Nodir opa. Marhamat, mikrofon oling. Siz ham kosmetologiya xizmatlaridan juda ham ko'p foydalanar ekansiz, to'g'rimi? Kosmetologiya xizmatidan endi to'g'ri, juda ko'p foydalanmayman-u. Men o'zi tabiiylikni ko'proq yaxshi ko'raman. Sizga to'g'risini aytsam, men 30 yoshimgacha yuzimga bir marta ham pudra surmaganman. Umuman surmaganman. Endi men agar asosiy anaqa aytadigan bo'lsam, hali genga tortadi deydi-ku. Meni rahmatli onam ham, otam ham o'zining yoshiga nisbatan juda yosh ko'rinishardi. Men ham Allohga shukr shularga tortganman-da. O'zimni yoshimga nisbatan ancha yosh ko'rinaman. Yuzimda ajinlarim, yuzimga hech qanaqa torttirish yoki bir unaqa narsa uxotlar qilmaganman. Mana shu kosmetologik xizmatlardan foydalanadigan ayollarga nima degan bo'lardingiz? Ular to'g'ri qilishyaptimi yoki noto'g'rimi? Eng achinarlisi bugungi kunda yoshlar ham 15-16 yoshdagi qizlar ham kosmetolog xizmatlaridan foydalanishyapti. Endi ayol kishi haligi nima deydi? Otangni, onangni otangga bepardoz ko'rsatma degan maqol bor-ku. Endi ayol kishi baribir o'ziga qaragani juda ham yaxshi. Endi bu narsani hammasini men endi maromida bo'lganini yaxshi ko'raman. Hamma narsani me'yorida bo'lgani yaxshi. Masalan, men ham 3-4 yilda bir marta yuzimni tozalatib, piling qildirib, sal ozgina qora dog'larimga qilganman-da shunaqa. Men sariq kasal bo'lganman. Sariq kasal bo'lganimda yuzimga dog'lar tushib ketgan. U paytda studentlik davrimda unga ancha yillar bo'lib ketdi. Shu kosmetologga qatnaganman. Yuzimni oqartirish uchun qatnaganman. Samarasini ko'rganmisiz? Ko'rganman samarasini, keyin ko'rganman. No, keyin bu narsa surilib, keyin bu yoqda qolgan. U yillar davomida keyin o'zi ketib qolgan.
Yani bize aldın kışlarda yaşardık, kuyoshda, dalada ishlardik. O tabii hal bize yüzümüzge ta'sir qilardi. Shaharga kelganimizdan keyin bilasiz endi salqin joyda ishlaymiz. O'zimizni har qalay himoya qilamiz. Bu narsa şu sharoitga qarab ham azgina ta'sir qilgan shekilli. Endan keyin nima deydi? Kosmetologiyadan mesela men ham foydalanganman. Nima foydalanganmanki, haligi bizda haligi bodom qovoq deydi-ku. Qovog'im tushgan bo'lganda mana. Qovog'im tushgan bo'lgan, men qovog'im oldirganman. Qovog'imni oldirganman. 2019 yil oldirganman. Lekin shu qovog'ni oldirishda ham tanlab nima deydi? Bir xillari bor, juda ham haligi notabiiy olishadi-da. Endi qanchalik kimga qanaqa bilmayman. Men o'sha kosmetolog xirurg nima deydi ularni xirurgga borganman. Ular shunaqa qanaqa qilgan, lekin juda ko'pchilik aytganki, sani kuncha bilmaydi, tabiiy chiqqan deb aytish shunaqa deyshgan. Nodir opa, mana hozir bilasizmi? Men xolasiz menda qiziq narsaki, do i poslim bor. Xolasizlar ko'rsataman. Mayli. Gap. Men sizni mana shu suratni ko'rsatishingizdan oldin tasavvur qildim-da. Qovoqli qovog'ingiz hozirgi ko'rinishingizdan menimcha ana aytdim-ku, oldingisi chiroyli bo'lgan. Shuning uchun o'zi borish kerak emas. Ayollarimizni o'zlari go'zal, o'zlari chiroyli. Xo'p, Bobur, mayli, siz ayollarni yo'qlamayapsiz, lekin men sizning fikringizga qo'shilmayman, chunki har qanday ayol baribir go'zal bo'lishni xohlaydi. Siz erkaklar, bu erkaklarchi, keyin ko'chaga chiqqandan keyin boshqa bir chiroyli o'ziga qaragan qizlarga qarashadi. Shu yerda Bobur, bilasizmi? Men shu gapingizga izoh keltirmoqchimanki, men shu qovog'imni oldirganimda shu o'zimizda ishlaydigan, shu televizorda ishlaydigan, ha, ko'rinsham. Ey, qovog'im ochilgan. Ey, ha, da. Keyin shu texnik xodimlardan bittasi bir o'g'il bola yigitimiz aytgandiki, 70 yoshdan oshgan bobosini qovog'ini oldirishgan ekan. Chunki qovoq ko'zini ko'rishga shu qadar qovog'i tushib ketgan ekanki, ko'zini bundoq tortib, ko'zini ochar ekan. Ana shunaqa ko'rishga ta'sir qilgan erkak, chol kishini qovog'ini oldirishgan. Bunaqasiga roziman. Haqiqatan ham ko'zi qovog'i tushib, qo'li bilan ochib dunyoni ko'radigan bo'lgandan ko'ra mayli kosmetologga borsin, lekin azgina sal o'tib yoqmasa kosmetologga borish kerak emas. Ruslan, siz mening gapimga qo'shilasizmi? Hamma mana mening gapimga qarshi chiqdi. Kasallik. Bir siz yonim oling. Gapiravering. Ishlar. Masalan, qovoq masalasi, menda ham qovog'im ozroq osilgan, lekin to'g'risi o'zim uni oldirishga harakat qilmaganman, chunki to'g'risi qo'rqaman, to'g'risi qanaqa qaysi ma'noda. Lekin ko'rdingizmi, qo'rquv bor erkaklarda, ayollarimiz juda ham jasoratli. Yo'q, chunki mavzu chunki erkaklarda bitta jon, ayollarda 40 ta jon-da. Farqi yo'q, 39 tasi qoladi, 38 tasi qoladi. Operatsiya jarrohlik turmush o'rtog'iga chiroyli ko'ringiz keladi, yoki qovog'i bor qizlar ozgina o'zlarida konflikt sezadi-da. Ko'zi chiroyli qizlarni ko'rib qovosi keladi-da. Turmushga chiqmagan qizlarchi kimga chiroyli ko'ringiz keladi? Marhamat, mikrofonni oling. Siz ham kosmetologik logikani muolajalardan foydalangan bo'lsangiz kerak. Umuman mana shu yoshimgacha umuman kosmetologga hali murojaat qilmaganman va uyda o'zim doimiy ravishda parvarish qilib boraman. Menimcha menga kosmetologik xizmatlar kerak emas. Nimalardan parvarish qilasiz? Keling shuni ayting. Shu yuz yuvish vositalari, har xil kremlar. Endi hozir zamonaviylashib ketgan, baribir qattiqdan foydalana olmaymiz. Sharoit ham umuman olganda uni tayyorlashga jarayon ko'p ketadi. Tayyor kremlar bor, o'shandan siz borasizmi? A? 45 yoshga kirsiz borasizmi? Endi bilmadim u narsani. 45 yoshga kirganimda shunaqa ajin bo'lib qolmasin deb hozirdan parvarishlayman. Shu uchun menga umuman yoqmaydi. Hozir o'zim bitta dugonam bor, kosmetologga bordi, yuzini dog' qilib qo'ydi. Kosmetologga borgan, juda ham mana shu joyi o'yilib qoldi. Hozir o'zini uni asl holiga qaytarish uchun Asilaxon, menimcha siz qoshingizni tatuvaj qilgansiz. Yo'q, men har doim bo'yab yuraman. Xohlasangiz o'chirib ko'rsatishman. Qo'ying, qoshingiz qolib ketmay yana. O'chirib tashlasangiz bitta qosh bo'lib qolmaysiz. Yo'q, unaqa emas. Salgina to'g'irlab bo'yab yuraman. Misol uchun mana siz ham qoshingizni bo'yab yurasiz, to'g'rimi? Ha, bo'yab yur. Tatuvaj qildirgandan ko'ra bo'yagan afzalroq. Bo'yab yurgan yaxshi. Men hattoki qoshimni termaganman. Bildim-da, hozir kosmetologlarni misol uchun yomonga chiqarib olsangiz, bu noto'g'ri. Kosmetolog hamisha kelgan mijozni u bilan muloqot qilib, konsultatsiya qilgandan keyin qiladigan protsedurasini etadi.
do protsedurası var ve posli protsedurasını uyuda nima şaraitde, nima kılınış kereligini kosmetolog mücazge etedi. Lekin kub mücazlı kosmetolog etkenini kimiydi. Misal üçün, muhaleceden keyin kosmetolog hamişi uyuda SPF sürüşü, kıyaştan himoyalovchi uçun arsan sürüşü taklif kıladı. Doğru. Nima uchun qarang. SPF bo'lish kerak ekan deyshadi. Men bozor mahsulotini yomonlamoqchi emasman, lekin professionalni himoyalovchi SPFlar har doim samarali bo'lgan. Imkon qadar olsalar, shunaqa dog' bo'lib qolmaydi. Men kosmetologni yomonlamayman, chunki meni hamkasblarim mijozlar o'zligiga shu narsani sotib olishadi. Kim yomon? Lekin to'g'ri aytasiz, lekin vrach kosmetologlarga qo'shilaman. Oddiy kosmetolog bor, hozir 3 oylik, 6 oylik kurslarda o'qiyapti, kosmetolog bo'lyapti. Ya'ni yaxshigina daromad topyapti-da. Va o'sha kim kelishdan qat'iy nazar 3 oylik sertifikati bilan u kosmetolog bo'lib qola olmaydi. Qo'shilaman. Qancha pul ketadi? O'sha SPF ga borasan to'xtalib o'tmoqchiman. Mana oddiy SPF kani olishadi-da, qutichalariga solib, qimmatga sotishadi. To'ppa-to'g'ri 2 barobar, 3 barobarga sotadigan kosmetologlar juda ham ko'p. O'sha bozordagi kremlar bilan bir xil bo'ladi, lekin narxi boshqacha bo'ladi. Kosmetologlarda biroz qimmat. Yo'q, siz bu narsani ko'rsangizgina, kosmetologni shunaqa deyishingiz mumkin, lekin o'sha solib sotayotgan kosmetologlarni ham siz ko'rmasdan turib aytyapsiz. Siz ko'rishingiz kerak, o'z ko'zingiz bilan ko'rsangizgina gumon imondan ayiradi. Yo'q, efekti bo'lmagan. O'sha o'rtog'im olgan, qimmat. Qimmat o'sha kosmetologdan olgan. Lekin hozir siz zira xafa bo'lasiz-da, lekin bor. Bor, bor. Ayrim. Bu qiz to'g'ri gapiryaptilar. Haqqimiz yo'q hech kimmi. Probirkaga solib berib, to'g'ri haqqimiz yo'q. O'shani ko'rishlari kerak-da. Bularni ozgina himoya ham qilaman. Nimaga desangiz, hozir necha yoshsiz? 25. Men sizdan ham oldin kosmetologga borganman. 23 yoshimda borganman. Yaxshi kosmetologga borganman. Yuzimga o'sha gubkasi bilan anaqa ishlatganda stafilokok tushirib qo'ygan. Men 4 yil lechenie qilganman. Stafilokok nima deysiz? Men sog'lom qiz, sog'lom anaqa immuniteti tushib ketishganda, rivojlanib ketgan. Undan keyin yillar davomida qutula olmadim. Ungacha ham yuzim top-toza edi. Ana meni gaplariga qo'shilaman. Tarafdan hamma kosmetologlarni ham yomon deya olmaymiz, hamma insonlarni ham noto'g'ri deya olmaymiz. Sochimizni bo'yatmasak, yuzimizga ortiqcha narsa qildirmasak, yoshligimiz uzoqroq muddatga o'zimizga xizmat qilib beradi. Gulnozaxon, shu o'rinda jonli efirimizni kuzatib o'tirgan insonlardan SMS'lar va ovozli murojaat ham kelib tushdi. Hozir keling, birgalikda eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli gap chiqdi ijodkorlari, ko'rsatuvlarman. Har bir savolni muntazam ravishda ko'rib boraman. Bu gal yaxshi mavzu tanlabsizlar, kakraz men shuni poylayotdim. Mavzuda mana hozir kosmetolog o'zining fikrini aytyapti. Men u hamma fikriga ham qo'shilavermayman kosmetologlarni, chunki mana hozir noto'g'ri qilsa uchib ketadi deyishyapti, yoki to'g'rilasa bo'ladi, korreksiya qilsa bo'ladi, o'qisa bo'ladi deyishyapti. Bular juda unaqa to'g'ri gaplar emas. Chunki men ham bir necha yil oldin ayolim kosmetologga boraman, qoshimni qildiraman, lavimni qip-qizil qilib berarkan, keyin bo'yamasam ham bo'larkan deb anaqa qilib berdi, bordi. Mayli, men ruxsat berdim, bora qo'ying, zamonni talabi shu bo'lsa, sen orqada qolmagin dedim, bordi. Borgandan keyin qoshini tatuaj qildirdi, labini tatuaj qildirdi, qoshi xato chiqdi, xato degan sal qiyshiroq qilib qo'ydi, keyin uchiravermadi. Ma'lum bir joyini uchiruvdi, o'rni qip-qizil bo'lib shunaqa ko'rinib qoldiki, undan ko'ra shu oldingani qiyshiroq bo'lsa ham tatuaj holatda turgani yaxshi bo'lib qoldi, xullas uchiravermadi. Lekin bundan ham qizig'i, labi qip-qizil emas, kumku bo'lib qoldi. Ana lavni pomada surmasdan aniq ko'chaga chiqa olmaydigan bo'lib qoldi, lavi kumku bo'lib qoldi. Endi men keyin bordim, sizlar boshqa narsa deydinglar, nima qilib qo'ydinglar buni desam, oka qo'rqmang dedi, 6 oyda uzoq bilan uchib ketadi dedi. 6 oyda uchib ketadi, 6 oyda o'zini holatiga keladi. Lekin mana oradan necha yil o'tdi, bir 3 yil bo'ldimikan, 5 yil bo'ldimikan, hali mana kecha qandoq qilgan bo'lsa, o'shandoq turibdi. Agar kimdir kosmetologga qiziqsa, men borib hatto ko'rsatishim ham mumkin, men bilan aloqaga chiqishsa. Mana shunaqa holatda nima qilish kerak? Nimaga ko'k qizilmas, ko'k chiqib qolgan, nimaga o'chmaydi va yana nimaga yillar davomida ham bundan qutulib bo'lmayapti? Ovozli murojaatni eshitdik. Javobingiz uchun oldindan rahmat. Javobingizni birozdan so'ng olasiz, chunki bizda ayni
qizigan paytda, qiziq paytda reklama bor. Yana reklamadan so'ng fikr mulohazalarda davom etamiz. Bu tatuaj. Nima uchun shunday holatga kelib qolgan? Bu qizil emas, balki ko'karib qolgan deyaptilar. Bu yerda kosmetolog yoki tatuaj qiluvchi noto'g'ri qilib qo'yganlar, qon bilan kraska aralashgan holatda shu ko'karish kelib chiqadi. Ular oldin lablariga abizbaluvchilar surib, keyin qilishlari kerak bo'lgan, ular xato qilganlar, qivatganda og'riq sezgan mijoz. İkincisi, sal qonagan joyida to'xtatmaganlar qonni, spetsialna preparatlar bor. I qon bilan kraska aralashdimi? Bo'ldi, u xato. Xato qilib qo'ygan. Demak, Shahloppa, jarayon paytida qon chiqish kerak emas labdan. Yo'q, yo'q. Chiqish kerak emas. Balkim ularni juda chuqur urib yorgan. Balkim ularda qandaydir boshqa kasalliklari ham bordir, o'zlari bilmagan. Shifokorimiz borlar, Olimjon aka, siz nima deya olasiz bunday noto'g'ri lab rangini o'zgartirishiga? Balkim u xuddi garimdoriga o'xshab, sariq, yashil keyinchalik qizarib ketar. Yo, yo, bu unaqa kasallik hisobiga bo'lmagan, bu o'sha davolash protsedurasi texnikasini buzilishi sababli bo'lgan holat. Çünkü doğru qilingan narsa bunaqa holatda bo'lmaydi. Mana bizada spetsialistlar deydi. Ular shu iminni tatuaj, lavlarni shunaqa pigmentatsiyalarni olishadi, lazerda olishadi. Kelganda mijozni birinchi bo'lib tanasini ko'rishadi. Qanaqa rang, qanaqa rang unga ranglar bor o'zi. Qaysi ton tushadi? Oppa odamga qop-qora qilib qo'ymaydi-ku. Qarang, shu o'rinda savol tug'ildi. Mana tatuaj qilganman deb aytayapsiz. Nima uchun tatuajni rangi vaqt o'tgandan keyinmi yo qop-qora yoki bo'lmasam ko'kimtir rangga kirib qoladi? O'smas turgandek. Bu tatuaj hozir bizda yo'q, oldin ko'p qilinardi. Hozirgi aytgan narsam to'g'ri qilinmasa i u kraskasi yaxshi bo'lish kerak. Amerikanski kraskalarimiz juda ham yaxshi, Xitoyi, Koreyski kraskalar bor. Ular unaqa yaxshi marasa bermaydi. Demak, sifatsiz mahsulotni ishlatgani uchun yashil bo'lib qoladi rangi qoshni. Ham to'g'ri urish kerak. Bu ko'z terimizni bir qavatiga uriladigan narsani chuqur urib yorishgan. Uni chuqur urish kerak emas. Chuqur urib yorilsa u xato. Bu chuqur urilmay terisiga to'g'ri urilsa 3 oy, 6 oy yoki bo'lmasa 1 yilda sekin-sekin chiqib ketadigan narsa. Rahmat. Shifokorimiz onkolog shifokor o'tiribdilar. Yana savollar juda ham ko'p sizga. Aynan oddigina ayol kishi qosh tersa saraton kasalligiga chalinadi degan gapni eshitganman. Bu qanchalik to'g'ri? Noto'g'ri fikr. Qosh terishni saraton kasalligini keltirib chiqarishga hech qanaqa ahamiyati yo'q. Bu balki boshqa tomondan qanaqadir qarshi ko'rsatmalari bordir. Balki dini tomondan yo boshqa tomondan, lekin tibbiyot tomonidan qarshi ko'rsatmalar yo'q. Endi qarang, bugungi kunda yuqorida aytayapmiz, kosmetologiya juda ham rivojlangan. Filler, botoks, disport va bir qancha turlarini sanab o'tsak bo'ladi. Bu inson organizmiga kiradi. Kirgandan keyin bir boshqacha reaksiya kirib ketmaydimi? U ham onkologik kasalliklarga duchor bo'lishiga sabab bo'lib qolmasmikan? Endi mana botoks, filler bular hammasi o'sha kosmetologiyada ishlatilgan turli usullar. Hammasining ta'sir mexanizmi bor. Bir mushaklarni o'sha toksinni kam miqdorda jo'natiladi. Masalan, o'sha botoks deganingiz ham o'sha botula toksin degan narsa bor. O'shani botulizm keltirib chiqaradigan bakteriyani zahari. Bu juda kuchli zahar o'zi aslida. Bu mushaklarni paraliz qiladigan, ya'ni botulizm anu ko'rgan bo'lsangiz, bonkalarda eski turib qolgan mal yegandan keyin butun oilasi bilan juda og'ir reanimatsiya bo'lib, o'sha botulizm degan kasallik u. Ana shu botula toksinni u mushaklarni paraliz, ya'ni mushaklarni bo'shashtirish xususiyatiga ega. Ana shuni kosmetologiyada ishlatadi. Butun dunyo ishlatadi buni. Faqat uni juda kam miqdorda ma'lum bir joyga jo'natilganda shu joydagi mushaklarni bo'shashtirib qo'yadi. Ajinlar bor joylarga jo'natilsa, ajinlarni tik ajinlar o'sha mushak qisqarganligi uchun ajin bo'ladi. Masalan, qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, insult bo'lgan odamning yuzini insult bo'lgan tarafi emas, bu tarafi qishib qoladi, bo'shash. Mushaklari bo'shashib qoladi, ikkinchi tarafga tortib ketadi. Ana shu botula toksin, ya'ni botoks yuborilganda o'sha joydagi mushaklar bo'shashadi-da, o'sha ajin bo'lib turgan narsa ajinlab qo'yib yuboradi. A filling boshqasi, u o'sha teri ostiga o'tga maxsus modda jo'natib, o'sha shishiriladi. Ya'ni bu kosmetologiyani o'zini muolajalari. Ularni nojoyatasi umuman tibbiyotda mana ba'zi birlar garantiya deydi, umuman ishlatilmaydi. Kosmetologiya bu inson bilan ishlaydigan, unda garantiya so'zi ishlatilmaydi, faqat foizlarda.
Endi bilib qo'yinglar, kosmetologiya bu qilish kerakmi, yo'qmi deysizlar, buni qilish kerak. Va bu bizga borgan sari kirib keladi. Bu sinalgan narsa. Hozirgi yengillik keyinchalik odatga aylanadi. Bu tarixda bo'lgan narsa. 100 yil oldingi narsalar bilan hozirgini farqlang. Masalan, hali ko'rasiz, bu kosmetologiya butun chet elga o'xshab, kosmetik xirurglar hozir chet elda eng vastrebunligi, ya'ni talabgor, eng qimmat pul oladigan jarohlar hisoblanadi. Mana Koreya davlatida kosmetologga bormaydigan erkak ham, ayol ham yo'q deyshadi. Bu nima? Bu biz o'shanga boramiz baribir. Sizlar yoki men hech kim kosmetologga to'xtata olmaymiz. Va bu qarang. Va bu zarar endi savolingizga javob bering, vaqtimiz cheklangan. Bu moddalarning yuborilishi har xil reaksiyalarga olib kelishi mumkin. Mahalliy, umumiy, boshqa bu bor narsa, lekin onkologik kasalliklarga olib keladi degan hech qanaqa isboti yo'q. Botoks ham, filling ham va boshqa narsalar ham onkologik kasalliklarga olib kelmaydi, qosh terisi ham olib kelmaydi. Faqatgina kosmetologiyada ishlatiladi bu ana shu pigmentli neus deydi, xollar yoki dog'larni kosmetik xirurglar olishidan oldin albatta uni dermatoskopiya qilib, agar imkoni bo'lsa, onko dermatolog bor. O'shanga konsultatsiyaga jo'natsa, onko dermatolog uni dermatoskopiya qiladi. Mana bizani o'sha teritanosil ilmiy alamaviy tibbiyot markazida ham bor, dermatoskopiya qilib ko'radi. Agar xavfli o'smaga, melanomaga gumon bo'lmasa, bemalol davolansa bo'ladi. Agar xavfli o'smaga, melanomaga gumon bo'lsa, unda uni boshqa onkolog davolaydi. Va ikkinchi narsa, albatta bunday narsalar olgandan keyin albatta biopsiya qildirish kerak bo'ladi. Boshqa tomondan, onkologik tomondan hech qanaqa qarshi ko'rsatma yo'q va bu narsa rivojlanadi. Kosmetologlarimizga omad tilab qolamiz. Yanada ham go'zal qilishsin ayollar. Yana bir savol bermoqchiman. Mana shu kosmetologik xizmatlardan, aynan filler, botoks va yana bir qancha preparatlardan qizlaringiz foydalansa, ruxsat berasizmi shifokor sifatida ayolingiz? Endi umuman masalan ayollarni ham, farzandlarni ham, masalan oilada umuman nima deydi, demokratiyaning tarafdoriman. Hammaning o'zining fikri bo'lishi kerak, bu dunyo talabi. Hammaning o'zining fikri bo'lishi kerak. Shu narsaga talab sezdimi, uni qismaslik kerak. Lekin yosh qizlarni turmushga chiqish bo'sag'asidagi qizlarni onalarini o'zlari hozir kunda eshitishim bo'yicha kosmetologga olib borishayotgan ekan, ayrim nuqsonlarni ketkazish maqsadi. O'zi rostdan ham shu nuqsonlar ketadimi, yo'qmi? Hozir mana bu yerda bizning dizaynerlarimiz ham o'tirishibdi. Balkim sizlarning dugonalaringiz onalarini qistovi bilan borishgandir. Balkim sizga onalaringiz aytishgandir. Ketdik kosmetologga, nuqsonlarni yo'qotamiz deb. Har bir davrning o'zining o'zgaruvchanligi bo'ladi. Modani nima desam, hodisa sifatida qabul qilsak, har bir davrda modalar o'zgarib keladi. Nafaqat dizayner sifatida liboslarimizda, balki kosmetika vositalari, kosmetologlarda, sartaroshlarda ham buni kuzatishimiz mumkin. Ayol va qizlarimiz o'zgartirish, masalan, tashqi ko'rinishini o'zgartirish borasida kosmetologga yugurishadi. Kosmetolog nafaqat tashqi ko'rinishini, balki lab shirish, qovoq olish, yuz torttirishdan tashqari liboslarimizda ham ayol va qizlarimizni o'zgartirishimiz mumkin. Bizga bir SMS yetib kelibdi. Essiz 2 million so'm ayollarning mantig'iga yana qoyil qolayapman. Shu soxta o'zgarish nimaga kerak? Yana dugonasiga ko'rsatish uchunmi deb bizga SMS yo'llangan. Lablarni botoks qildirish, kosmetologga borish bu dugonaga ko'z-ko'z qilishmi, nima deb o'ylaysiz? Endi to'g'risini aytaman, bu fikrga avvalambor balki hozir aytadigan gaplarim qaysidir jihatdan noto'g'ridir. Lekin men shaxsan o'zim ayol sifatida kosmetologga shu paytgacha bormaganman va to'g'risi borish haqida o'ylab ham ko'rmagan. Lekin o'sha aynan o'tish paytida o'zimni ham yuzimda husnbuzarlar juda ko'p toshgan. Lekin vaqt o'tgan sari ular yo'q bo'ldi-yu, lekin izlari bor, lekin bu haqida to'g'risi o'ylab ko'rmayman. Boy yuqorida aytildiki, ayollarning kosmetologga borishi ko'proq psixologik jihatdan ham baribir bog'liq bo'ladi deyildi. Balki shuning uchunmi, lekin to'g'risi ma'qul ko'rmayman va ayniqsa aynan mana shunaqa dugonalarga maqtanadigan qizlarga ham menimcha bu fikr xato. Chunki go'zallik kimgadir maqtanish yoki ko'rsatish uchun yaratilmaydi. Endi yuqorida aytildiki, ayollar erkaklar uchun, lekin bu fikrga qo'shilaman. Aynan ayollar erkaklar uchun o'zini go'zal qilib ko'rsatishni va albatta oldida chiroyli yurishni xohlashadi. Lekin bu fikrga ham ozgina to'g'risi kosmetologga bormasdan ham go'zal bo'lish imkoniyati mavjud deb o'ylayman.
yoshligidan keladi-da, hozir tushuntirib ketdi. Shu nimaga borishimizni aytib ketdi. Yoshligimizdan ana okein aqlli, san yomon o'qiyapsan. Men bu okein yaxshi ish qilyapti, aqllidi, san mamnaqa qilyapsan, san to'palonchisan deb taqqoslab katta qilishadi-da. Bizani masalan sinfdoshing a'lochi, san ikkichisan bolam desam bo'ldi, u taqqoslashga kiradi. Taqqoslab bizani katta qilishganligi uchun biz endi o'zimizni dugonamiz bilan ham, qo'shnimiz bilan ham, qani qaynisinilarimiz bilan ham, opalarimiz bilan ham taqqoslab ko'raveramiz. Taqqoslaganimiz uchun Instagramda hozir oldinlari Instagram yo'q edi, mana Instagram paydo bo'ldi. Odamlar o'zini uje Instagramdagi o'sha aktrisalarga qarab yoki bo'lmasa o'sha yerda o'zini o'zgartirgan insonlarga qarab ham o'zgartirishni xohlayapti. Uyda o'tirgan joyida ham masalan labini qildirish yoki bo'lmasa qoshini qildirish, o'zini tabiiy qoshini tatuaj qilishyapti. Sababi bu o'shani ichki dunyosidagi o'ziga bo'lgan Instagramga qarab yoki qo'shnisiga qarab o'ziga bo'lgan bahoni tushib ketishida bo'ladi. Qayta va qayta kosmetologga borish ham bir kasallikmi? Qarang, mana chiroyli qizni ko'rsangiz, samatsenka tushib ketadi. Agar o'zingizdan xunuk qizni ko'rsangiz, sizni samatsenkangiz ko'tariladi. Bu samatsenkani chiroy bilan oddiy temberda yoki oddiy anaqada pallada usha bo'lmaydi. Kimmidir yonida o'zingizni boy insonni oldida o'zingizni ko'rsangiz, pulingiz kam bo'lsangiz, ha, u boyda, u mani pulim kam. Bo'ldi, o'sha yerda samatsenka tushadi. O'zingizdan sal nochorroq odamni ko'rsangiz, xudoga shukr, mani pulim bor, kiyimim bor, uyim bor, joyim bor deysiz-da, yana samatsenkani joyiga qo'yasiz. O'shaning uchun samatsenka bilan birovga qarab yoki bo'lmasam o'sha tashqi bitta insonni ko'rib o'shanga podrajat qilish deymiz yoki bo'lmasa o'shanga havas qilib o'zgarish juda noto'g'ri. Chunki mana bu salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Keyin lab ishib ketishi mumkin, ko'z ko'karib qotib ketishi mumkin. Keyin men juda ko'p ko'raman, ko'zlarni ko'zi katta bo'lsa ham, ochiq bo'lsa ham, kasali bo'lmasa ham, yarasi bo'lmasa ham, hozir ayollarimiz kestirib yog'ini oldirishyapti. Yoki bo'lmasam ko'zini tegiga ukol urib ko'zining tagida o'sha Angelina Jolie deyishyapti. Bu yoqlariga gialuronkalar urishyapti. Burniga bamba anaqa polni korreksiya yuzlar qilishyapti. Siz hayotda Angelina Jolie bo'lib qola olmaysiz. Siz, например, barchinsiz, siz Angelina Jolie bo'lib qola olmaysiz. Mana men 25 yillik soham bo'yicha, mana 25 yildan beri salonda ishlayman. Voy siz aytdingiz, yo'q, bormaganman u bu. 25 yildan beri kosmetologiyaga men murojaat qilaman. Chunki mijozlarim oldida chiroyli bo'lib turishim kerak. Menda botoks yo'q, labimni kattaroq qilib bo'yaganman, lekin 25 yil oldim bizda botoks bo'lmagan. Har xil niqoblar bilan yuzimni chiroyli qilib ko'rinishim uchun uxod qilib yurardim. I zamonni zayliga qarab kiyinishga ham boy stil deganingizdek o'zgarib boradi. 25 yildan oldingi kiyimni kiyib hozir men o'sha uxodni qilsam menga hech kim kelib o'tirmaydi. Atlas ko'ynakni kiyib o'tirsam zamonga qarab birga yurishga harakat qilaman. Har yili, har 3 oyda o'qishga, yengilik chiqib kelyapti, yangi zamon bilan yurishga harakat qilaman. Shuning uchun yoshlarimizga ham hozir juda ham talab kuchli. Yangi chiqqan narsa hozir trendda, tabiiylik hozir. Qarang, shu gapingizga bir SMS yetib kelibdi. 39 yoshdaman, Mazam degan kosmetolog ga borganman, yuzimga kogi ip bilan yoshartiraman deb $430 pulimni oldi. Lekin yuzim aksincha osilib ketdi, bormagan joyim qolmadi, uni to'g'rilataman deb. Hatto qonunda ham bu kosmetologlarga chora ko'rilmasa ekan, nega oddiy ayollarni aldab pulini olishadi bu kosmetologlar? Mana qarang, hozir kosmetolog, estetik kosmetolog bor, vrach kosmetolog bor, derma kosmetolog, kosmetologlarimiz har xil. Bu narsani gel nit qilayotganlarda shartnoma tuzish kerak edi. Hamma haq huquqini bilsa, kosmetologlarimiz bu jarayon juda ham qiyin jarayon, aytayotgan narsalari juda ham puli ham qimmat.
Shartnoma tuzib, shartnoma bilan borishlari kerak. Bilasizmi, birinchi marotaba shartnoma tuzish kerak ekanligini Shahlo opadan eshitib turibman. Qudrat aka, sizlar bilan ham mijozlar shartnoma tuzishadimi? Qandaydek? Tuzadimi? Yo, eng kechirib qo'yasiz. Agar xolingiz kosmetolog bo'lsa, shartnoma tuzolmaysiz deysiz. Yo'q, qiladigan muolajasiga qarab, men xususan men o'zim qiladigan muolajasiga qarab men shartnoma tuzdiraman. Uzr, Zeba. Qarang. Hozirgi muazzamga borgan ayol haqida 430 dollarlik haqida qisqacha aytmoqchi edim. Bunaqa shikoyat bitta emas. Bunda har kuni yuzlab bor bu narsa. Tushunyapsizmi? Hech kim boshqarolmay qoladi daje bu shikoyat. Bu shikoyat juda ham ko'p. Kuniga bitta. Bu yerda kim aybdor? Kosmetologmi? Birinchidan u bilan shartnoma qilmagan. Hech qanaqangi registratsiyasi yo'q. Ikkinchidan uni yetaklab bormagan, o'zining xohishi bilan borgan, unga kosmetolog mana shu narsalar haqida serovna estetistlar bo'lsa ham ogohlantiradi, sanda ushlamasligi mumkin, individual to'g'ri kelmasligi mumkin, yoki ma'lum bir muddat kutishing mumkin. Preparat seriyasi boshqa hammasini. Bunda ikkala taraf ham aybdor bo'ladi. Endi bilasiz Qudrat aka, hozir bir daqiqa. Siz tajribali shifokor bo'lganingiz uchun ham, aynan kosmetolog bo'lganingiz uchun ham shu gapni aytyapsiz. 3 oy o'qib, 6 oy o'qib kosmetolog bo'lib olganlar puliga qiziqib mana shunday muolajalarni o'tkazishyapti. Natijada esa bechora mijoz juda ham bir xunuk sababi kelib qolgan. Endi doktorlarni, kosmetologlarni murakkab sertifikatsiyadan o'tkazish yoki bo'lagi litsenziyani o'sha davlat tomonidan tekshirib, har o'sha yili kelganda o'shani qilishmayapti, haligacha ham yo'q. Masalan, chet ellarda mana eshitganman, Kanadada permanentni o'sha qoshni qilish uchun inaqadan vrachebni inaqadan o'tish kerak ekan. Vrach bo'lgan odamgina ishlashga haqqi bor, chunki bu qon bilan ishlanadi. Daje Moskvada bor bu narsa. Moskvada ham shu narsa bor. Shartnoma tuziladi. Kosmetolog ukol qildingizmi? Bo'ldi. Siz vrach bo'lishga majbursiz. Yo'q. To'g'ri, hozir bizda kosmetologlar shunaqa ayrimlari. Hammasi emas. Mana bular vrach kosmetologlar, bular ham medik. Meditsinadan xabari bo'lish kerak edi, tibbiylikdan xabari bo'lish kerak. Endi xabarmas, to'chini bo'lish kerak. Xabarsizda ham bo'lish mumkin. Mana uje 25 yil ishlayapman. O to'chini konkretni bo'lish kerak. Estetik yoki dermatokosmetolog. Mana ustozlarim kelishadi-da. Siz ham mana uje ancha yillik tajribali ustozsiz biz uchun. Ustozlarimiz aytishadiki, qancha anatomiyani bilsang deyshadi, sen shuncha qo'rqasan ishlashga. Sen yengil kechiga kosmetolog bo'lsang, sen palapart chiqib tashaverasan. Ertaga keladigan muammosini sen bilmaysan. Anatomiyani qancha chuqur o'rgansang, sen qatti nima yuz sohasi juda ham ko'p tomiri, juda ham ko'p nervlar joylashgan. O'shanga qarab qo'rqib ishlaysan. Shu narsa vidruq men o'zing professional sohangda bo'lsang ham qo'rqib ishlaysan, menga ustozlarim aytishadi. Mana hozir jonli efirimizni juda ham ko'plab tomoshabinlar tomosha qilyapti, nojo'ya ta'sirlarini ham eshitishyapti. Lekin baribir qayta va qayta kosmetologga boradigan mijozlar topiladi. Ularning ruhiyatida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Gulnozbi, nima uchun qayta va qayta boraverishadi? Eng yomoni to'xta olmasa. Men o'zim dugonalarim bor. Уже mayli yuzi qolib, уже tanasiga o'tishgan. Tanada ham hech qanaqa joy qolmagan, qildirilmagan. Hamma joy sunniy. Hamma joy sunniy. Ular hattoki o'tira olmaydi, yoki bo'lmasa yota olmaydi maza qilib, yoki bo'lmasam quyoshga chiqa olmaydi, zagar ola olmaydi. Shu darajaga o'zini oborib qo'ygan. Lekin qarang, shu savolingizga javobdi. Mana bir xil mijozlar kelishadi. O'zligini talabidan emas, ularni turmush o'rtog'i xohlaydi. Men turmush o'rtog'im xohlagan, mana bugun bitta mijoz bilan ko'rishganimda, men shu narsani qildim. O'zingiz chiroyli edingiz-ku desam, meni xo'jayinim shuni xohlayaptilar. Shu xohishini men qilib berishim kerak deyaptilar. Shu tomonini ham o'ylab ko'rish kerak. O'sha xo'jayinimni yo'qotib qo'ymay deb borib silikon qildirayotgan yoki xo'jayinimni yo'qotib qo'ymay deb labini ishirayotgan ayollarni o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qligidan. Masalan, eri tashab ketsa o'lib qolishi mumkin ham deb o'ylaydi. Ularning psixologik holati juda og'ir. Sababi o'sha atrofdagilarni ko'rib, hamma bilan
o'zini solishtirib, taqqoslab o'rib, erini o'zidan ham ustun qilib qo'ygani uchun, o'zini xudoni o'rniga qo'yib qo'ygani uchun o'shani gapini bu yerda nafaqat ayollar balki erkaklar ham sababchi ekan. Erkaklar sababchi u anaqa oldinlari например nimaga hech kim kosmetologga ham bormagan xotinlar ayollarda например o'sha paytda egoizm u darajada rivojlanmagan bo'lgan. Hozir erkaklarimiz ham kechirib qo'yas internetda chiroyli qizni ko'rishsa ana semizsan, semirib ketding deydi yoki bo'lmasa chiroyli emassan deydi. Unaqa deb taqqoslashtiraversak yanada taqqoslashga borib kelyapti. Taqqoslashtiraversak juda salbiy oqibatlarga olib keladi. Lekin Gulnoza, hali gialuronovik kislotani endi chiqqaniga bir 10 yil bo'ldimi? 10 yil bo'ldi. Yana 40 yil tomosha qilaylik nimalarga olib kelar ekan bu? Lekin Gulnoza, bilasizmi, meni nuqul bir savol qiynaydi. Mashu mashhur san'atkorlar o'z tanalariga fillerlarni yuborishadi. 10 yildan keyin ularni hollari qanday ko'rinishda bo'lar ekan, qomatlari qanday bo'lar ekan? Shuncha xarajatlar, shuncha qiyinchiliklar ularga nimaga kerak degan savol har doim qiyin. Men o'zim cho'yliman. Aslida savollarga javob topish mumkin. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Azizlar, bizga ajratilgan vaqt tobora o'z vaqti tugab boryapti. Shuning uchun balki keyingi dasturlarimizda bu mavzuda yana to'xtalarmiz. O'zingizni ehtiyot qiling, me'yorga alohida e'tibor qarating. Ko'rsatuvimizdan chiqargan xulosangizni nima deydi bizga yozib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Yana didor qadar uchrashguncha omon bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.